Salom hammaga, sizlar bilan Abdulloh PUBG. Bugungi video rolikimizda obunachimiz akkauntiga shoot полный open case qilib beramiz. UC'ni qayerdan olamiz degan savol tug'ilgan bo'lsa, uni avval Bulldropdan arzimagan pulga ko'paytirib ochamiz. Videodan boshlanishdan avval like bosib qo'ying, kommentariyaga IDingizni qo'ying. Har doimgi 60 UC bor. Xo'p, mana bizda 5200 ta coin bor. Xo'p, endi biz boshlanishiga 5 talik 2495 ta pul coinga otamiz. Xo'p, bizda zarariga kirdik ozgina. Shu skip tik bosganimni ko'rdinglarmi bu yerganimni? Yo'q, shunaqa omad kelib qoladi, ba'zida umuman kelmaydi. Ko'rgan bo'lsanglar, top 1dan biz ovordi, nolga tushirib qo'yishdi. Bulldrop bilan kelishmovchilik bo'lib qoldi o'rtada. Ana shuning uchun menimcha 4600 ta net olamiz. Xo'p. Endi esa qaranglar, shuni bossanglar, keyin qaranglar. Личный anaqaga borasiz, bosasizlar. Shaxsiy kabinetga borasizlar, chiqarib olish. Уже soat ketdi уже. Bolalar videoda o'tkazib, keyincha anaqa qilib qo'ydim. Уже ana bizga UC'miz keldi promokodlari bilan. Xo'p, uni olamiz. Undan avval obunachimizni IDsini qo'yamiz. Obunachimizni IDsini qo'ydik. Gafa. Akkauntga kirib bo'lganmiz, chunki video cho'zilib ketmasligi uchun tez tez videoni tez anaqa qilyapmiz, masalan, qisqa qisqa kesib kesib qo'yib qo'yapmiz. Tezda UC'da chiqarib olamiz va shootga open case'ni boshlaymiz. Ko'rgan bo'lsanglar, boshlanishiga bizga нормальный UC ko'tarib berdi. Xo'p, 660 UC bor. Chiqarib olamiz endi yana 660 UC. Chiqdi уже. Xo'p, keyin 60 UC'ni qoldirib qo'yapman. Kommentariyaga yozinglar sizlar IDlarni. Shu 60 UC'ni, shu yerdagi 60 UC'ni albatta bitta odamga tushirib beraman. 1800 UC'ni olamiz va bu yerdan chiqamiz. Xo'p, tushdi. Bo'ldi, mana 3100 UC bor bizda. 1,5 UC'dan olamiz. Bizda 3000 5000 UC bo'ldi почти. Mana shu yerdan narsalar olib qo'yamiz, kupon 60 UC tekin kupon. Buni ham olamiz bepul keyin. Xo'p, endi RP olib qo'yamiz. Qarasam, RPsi yo'q ekan. RP olindi. 70 oldi. Tris, tris bularni olamiz tezda. Ko'rgan bo'lsanglar. Birinchi marta RP olganimda shuni ustiga maza qilyapman. Oy, kupon beryapti hozir bizga. Ko'ringlar, bepul kupon. Qani? 0 UC ketdi mana. Hay, 0 UC. Qanday omadli open case bo'lishini kutyapman. Oy, boshlanishiga мифик berdi. Мифик kallani berdi. Boshlanishiga. Televizorda, televizor deyman, shu robotli televizorda kiyimini berdi. Boshlanishiga umuman qoyil qolaman. Уже omadli boshlanishni anaqa qilib oldik. Omadni boshlab oldik. RPdan bo'ldi, chiqdik. Bo'ldi, endi UC qaytaraman. Nimaga RP olganimni sababi ham shunda bo'ldi. Chunki bu yerdan beradi. Material har balo beradi. Hozir akkauntini обзор ham qilib o'tib ketaman sizlar bilan. Xo'p. Akkauntida to'rtta bunaqa bor ekan. Плюс to'rtta materiali ham bor ekan. To'rtta materiali ham bor ekan. Akkauntini оружия larni qarasanglar, ikki dona оружия si bor ekan. 7 yildan beri PUBG bosar ekan akamiz. 7 dona, 7 dona deyman, 2 dona kuchaytiradigan оружия si bor ekan. Umuman qoyil qolaman. Nimaga yo'q, tushunmayman. Bu har narsa bor ekan, ko'rgan bo'lsanglar, to'lib yotibdi. Xo'p, ana endi biz shu open case qilishni boshladik. Hozir hamma yoqni ko'rib chiqyapman, hech narsa esdan chiqmadimi. Kristalni ham olamiz ekan. Qarang, bismillah deb aytib, bitta 10 talikdan boshlaymiz. Qani, nima tushar ekan? Birinchidan shu tushib qolsam, bunday qolaman. Nima tushdi bu? Ha, u гарантированный. Hop, ikkinchi 10 talik. Bitta 12 7 ko'rib qolmay, hech narsa demadi. Boshlanishiga. Mana omad. Mana omad. Уже pulini qopladi. Уже bergan tushgan yuklarimiz qopladi bu шут. Hali yana 3100 UC bor, 3700 UC bor. Yana bemalol garantdan oshiramiz. Ketdi mana. Yo'q. Bitta hech narsa bermadi. Yana bitta 10 talik. Qani, tusharmikan shunisi? Ey? Tushsin, bos. Bos gazini. Taktika qilib u bu qilamiz. Shu tushirish uchun effektini tirs bosamiz. Bam, короче. Qaranglar. Ketdi уже hozir. Tanga tushadi, bo'ldi shu bilan. Video tamom deb tashla. Yo, hech nima tushmadi. U to'rtta kichkina material berdi. Mayli, nima deymiz endi? Tushadi hali 5 ta yana. Xo'p, yo'q. Voy. Voy, бля, nima bo'ldi hozir? Shuncha yoqdan kutib o'tirdim. Voy. Yah, ko'rgan bo'lsanglar, шут tushirib berdik. Шут tushirib berish xizmati, короче, bu yerda. Nechta obunachim bo'lgan bo'lsalar, 3 ta obunachimdan ikkitasiga tushirib beryapman. 62 akkaunt пиздец уже. To'rtta прокачка si bo'ldim hozir. UMP bilan 5 ta bo'libdi. Tush shu yerdan. O, yaxshi, bitta material. Wow, 6 ta material bo'ldi. Xo'p, endi ana shu yerda kuchaytirish vaqti keldi. Xo'p, ikkinchi level bor. Uchinchi level bor. Endi to'rtinchi levelga 2 dona material yetmadi. Xo'p, bu yerda narsa 6 ta bo'ldi. 6 ta material. Material deyman, shu material, lekin UF4. Xo'p, endi buni obunachimiz o'ziga havola, xohlagan kiyimni oladi. Xohlasa uni, xohlasa buni. Video shu yoqqacha ko'rgan bo'lsanglar, like esdan chiqmasin. Obuna ham bosib qo'yinglar. Telegramga albatta o'tinglar. Telegram birinchi bo'lib Telegramga o'tmasanglar, hisob emas.